Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men, do'stlar, Rolex Gamer. Do'stlar, bugun men sizlar bilan yangi uy olgandim. O'sha hozir yangi uyni обзор ini qilamiz. Qani bo'lmasam ketdi, bolalar. Mana do'stlar, yangi uyimni обзор ini ko'rsataman. Videoga like bosib. Do'stlar, yonimda singlim bor edi. Ko'p gapira olmadim, shuning uchun pauzaga qo'ydim. Do'stlar, hozir men обзор ini ko'rsataman. Nimaga bunday qilib qo'ydim? Jitellar qo'yib uyimga kirib irg'izib yubordi-yu, mana shuning uchun shunday qilib yubordim. Ha, bolalar, boshladik. Birinchidan zina qo'yish esimdan chiqibdi. Xo'p, hozir zina qo'yamiz. Qani, oppa, voy, oppa, ana. Mana do'stlar, mana bu mening kompyuterim tan. Mana do'stlar, o'yinni ham o'ynayapti. Давай, oy, yo'qotib qo'ydim-u. Mana do'stlar, o'yin o'ynayapti. Qaranglar. Так, hozir Minecraft o'ynaymiz. Iya, yana yo'qotib qo'ydim-u, bolalar. Do'stlar, mana qaranglar. Ha, mayli, o'chirib qo'yamiz. Ana, bo'ldi. Do'stlar, tashqariga chiqamiz va seed imni ham ko'rsatib yuboraman sizga. Mana bu mening o'zim quradigan seed im, katta, katta bolalar, hammasidan katta. Eng katta seed lar mana shu qishloq bo'ldi. Mana shu Minecraftda mana shu qishloq bo'ldi. Mana buni qochib turay. Hozir biz mana o'zi qutqarmaydi buni. Так, iz uzilmaydi, ketib boradi, ketib boradi. Mana endi qutardi. Mana do'stlar, bizning eng katta qishlog'imiz. Mana do'stlar, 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 do'stlar. Ko'rdinglar. Agarda sizlar ham shunday seed xohlasanglar, mana shu videoga 5 ta like kelsa, aytib o'tib yuboraman. 5 ta like uchun 5 ta like bosib qo'yarsizlar va man videomga qo'yaman va shortsimda bo'ladi. Mana shortsimda bo'ladi. O'sha seed shortsimda bo'ladi va bemalol o'tib o'ynasanglar bo'ladi. Lekin bunday Minecraftda bo'ladi, lekin boshqa Minecraftda bo'lmaydi. Men bilmayman, lekin bo'lsa kerak. Qani, yo'qotib qo'ydimmi? Mana bu yerda, tiqilishib qolibdilar. Ye, tiqildinglarmi? O'tindi. Давай, o't, o't. Buzilmabdi-yu. Bor yo'qol. Ana, o'tdi bu. Sanam o'tma. Mayli. Давай. Ana endi o't. Xo'p, bolalar, golemlarimga nima qildim? Nima qildim? Bola paqirlar o'tolmayaptilar. Men qurgan seed im shu, o'zim ham qo'llarim og'rib ketdi. Shu videoga 5 ta like kelsa, o'zim aytib o'taman. Shortsimga qo'yaman. Hammaga xayr, do'stlar.